Assalomu alaykum. Institutimizning ko'plab xodimlaridan qanday qilib akademik va employer kontaktini Excelga to'g'ri joylashtirishimiz mumkin degan savollar kelyapti. Javob tariqasida video yozishga qaror qildim. Birinchi bo'lib ishimizni Google Chrome'ga kirishni boshlaymiz. Men yuqoriga MFA ijroni deraman, mana chiqdi. Kelib tushgan tugmani bosamiz. Hujjatning yaratilgan sanasi shu yerga ham bosamiz. Va ko'rib turganimiz 2022 yil 28 oktyabr kirish raqami esa 01 chiziqcha 10 chiziqcha 18 drop 594. Shu yerga bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, uchta hujjat biriktirilgan. Birinchi hujjatga bosamiz. Hujjat mana ochiladi. Menda Windows 11, o'shaning uchun sizlarda boshqacha ishlashi mumkin. Shunga shuning navbatga olib qo'ying. Men sizlarga kerak joyni ko'rsatmoqchiman. Hozirda 217 ta oliy ta'lim muassasasida ishlovchilar va 248 ish beruvchilar yetmayapti. Shu sababli ikkinchi lavozimda keltirilgan bo'limlardan 9 tadan oliy ta'lim muassasasida ishlaydiganlar va 10 tadan ish beruvchilar ma'lumotlarni olishga ruxsat berishingizni so'rayman deb mana shu yozganman. Va past esa oliy ta'limda ishlovchilarga kimlar kirishi haqida va ish beruvchilar kimlar kirishi haqida ham yozib o'tib ketganman. Bu yerda esa 24 ta kafedramizdan olgan kontaktlarimizning statistikasini ko'rishingiz mumkin va 26 ta bo'limlarning nomlanishi. Buni yopamiz. Bu yerda qisqacha ma'lumotni yozib o'tganman. Har bitta xodimimizga Telegramdan tashlaganman. Agar e'tibor berib ko'rgan bo'lsangiz, sizlar hozir employer kontaktni dan boshlaymiz. Shu yerga bosamiz ustiga va bu yerda mana yuklab olindi. Ustiga yana bir marta bosamiz. Yuqoridagi razrishiy redaktirovani ham bosamiz. Hozirda sizlarga bitta fishka aytib o'tmoqchimanki, hammada menimcha vizitka bo'lsa kerak. Ana shu vizitkangizda ham baribir ko'rsatiladi-ku pochta kim u, qayerda ishlaydi, kim bo'lib ishlaydi, ana shuni ham yozishingiz mumkin. Hozir istochnikdan boshlaymiz. Istochnik bu ma'lumotni, mana shu jadvalni kim to'ldirayotgan. Xohlasangiz ismingizni, xohlasangiz bo'limingizni, farqi yo'q. Men o'zim bo'limni yozmoqchiman. Axborot tahlil markazi. Enterni bosamiz. Va buni ochamiz. Должность boshliq. Email. Menda hozir qo'limdagi vizitkada koreys odam bo'lgani uchun qaysi bir ism, qaysi bir familiyani bilmadim. O'shaning uchun balki xato yozayotgan bo'lishi mumkin. Cho. Должность. Executive director. Ekanlar. Otrasillari esa direktor. Nazvaniya kompaniya International Institute of положение. Корея. Электронная почта. Joycho 97 Кучукча. gmail.com. Телефон. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda mana yozganman. Telefon не обязательно. Phone optional. Mana shu J ichekani ko'tarib ochaman. Mana ko'rishingiz mumkin. Shu ichekani esa mana bunday ham qilib ko'rish mumkin. Mana. Ko'rib turganingizdek, men bittasini to'ldirib ko'rsatdim. Shu yerda ko'rsatilgan imeldan boshlab
Toki elektron pochtagacha bu juda ham muhim hisoblanadi. Hammasini ko'rsatib o'tishingiz shart. Telefon esa ne obязательно. Endi esa sizlarga 2021-yil Academic Contact Details Predefinited Format mana shuni to'ldirishni ko'rsataman. Ustiga bosamiz. Bu yerga yuklab olindi. Bu yerga ham bosamiz. Endi bu yerga ham Разрешить редактировать tugmasini bosamiz. Источник. Xohlasangiz keterasini bosamiz. Va bu yerga ham qo'yishimiz mumkin. Axborot tahlil markazi. Ko'rib turganingizdek, boshliq, ya'ni C ichaykani 6-qatorida turibdi. Imega. Men qo'limda esa endi yana akademiklarga kiruvchi bir vizitka bor. Ime Ravshan, familiya Shomurodov. Murodov 28. Shunga e'tibor beramizki, bu raqamlarimiz unda ko'rinib qolishi mumkin, shuning uchun biz tekstovi degan joyga o'tamiz. Shu joyga endi boshqatdan yerib terib chiqamiz. Shu ham 55 49 bo'ldi. Shuni saqlaymiz. Mana shu yerni bosib saqlaymiz. Oliy ta'lim muassasasida ishlovchilarning Excel jadvalida emaildan boshlab toki elektron pochtagacha bo'lgan bandni to'ldirishingiz bu juda muhim. Bundan keyingisi esa, ya'ni telefon ne obязательно deb yozib o'tganman. Uchtasi bo'lmasa uni yozib o'tirmang. Bu o'tmaydi. Chunki QS ularga faqat pochtasiga javob yozadi. Akademikda bo'lsa, employersda ham xuddi shunday imedan boshlab toki elektron pochtagacha hamma bandni to'ldirish kerak. Telefon esa ne obязательно. Shunday qilib biz 9-ta oliy ta'lim muassasasida ishlovchilarning kontaktini bersangiz yetadi. Employers, ya'ni ish beruvchilar esa 10 tasi yetadi. Bo'ldi.